Haqiqiy yor yoningizda ekanini qaysi payt anglasa bo'ladi? Yo'qchilik kelib, ezilib, tamom bo'lib qolganingda oldingda jim o'tiradi. Jim o'tiradi, bir og'iz ham gapirmasdan. Hatto o'zing so'raysan. "Afsuslanmaysanmi?" desang, "Yo'q. Chunki sizga ishonaman", deydi. Ana o'shanisi haqiqiysi bo'ladi. Sani keyingi rivojlanishingga sizga ishonaman degan gapini o'zi yetadi. Chunki hamma narsa markaziy nerv sistemadan boshlanadi. Markaziy nerv sistemaga to'g'ri yo'nalish yo'naltirilsa, yoningdagi inson tomonidan ketdi. Sani to'xtatib bo'lmaydi. Afsuslanaman desa bo'ldi. U haqiqiy emas. U vaqtincha. Baxtli bo'ling.